Meni o'sha san'atga kirib kelishimda bütün qarinjoq jigarlarim mendan voz kechdi. Hatta o'ldiramiz ham deydi. Yana bitta tog'am shu bir qoshiq qonni ichmasam men yetmasman degan qasam berdi. Shunda bir fojiaviy hollar ham bo'lgan. Shu pichoq o'qtalganda meni kimdir boshqa joyga itarib yuborgan kunlar ham bo'lgan. Lekin men o'shalardan ham qo'rqmagan. Maqsadim sahnada ijod qilish edi. Institutga kirdim. O'sha hammasini yengib bosqich sizlarga yuboraman. Lekin yo'limdan qaytmayman. O'zi har bir insonning yelkasida boshi bor. O'ylash xususiyati bor. Miya bor. Shu har bitta inson mayli yoshgina yigitmi, qizmi o'zi fikrida bo'lish kerak. Nega alpinistlar tog'ni cho'qishga doim intiladi? O'shani bilgisi keladi. Necha metrligini bilgisi keladi. O'sha uchun shu qor bo'ronlar deb amallab sovuq qotsa ham o'sha yerlarda o'lib ketganlar qancha bo'ladi? Shunday erishadi. Chunki ular shuni asayli xohish. Yoshlarimizga ham xohish kerak. Intilish kerak. Bular intilsa albatta erishadi.